Yurtimizda so'z erkinligini ta'minlash, fuqarolarga tezkor, aniq va ishonchli ma'lumotlarni yetkazib berishda vazirlik va idoralarning axborot xizmatlari o'ziga xos hissa qo'shmoqda. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati ham nafaqat tizimda ro'y bergan voqea hodisalarni yorituvchi, balki mamlakatimiz media makonining to'laqonli ishtirokchisi, sohani chin ma'noda ommaviy axborot vositalari bilan bog'lab beruvchi ko'prikka aylangan. Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik bilan aloqalarni ijtimoiy tarmoqlar, televideniya va radio, bosma matbuot hamda kino va seriallar orqali mustahkamlab bormoqda. Hozirda jahon veb makonida sohaviy xizmatlar hamda 14 ta hududiy ichki ishlar organlaridan iborat jami 24 ta veb-sayt muntazam faoliyat yuritmoqda. Shu bilan birga vazirlik va unga qarashli sohaviy xizmatlar tomonidan aholiga rasmiy va ishonchli ma'lumotlarni yetkazish maqsadida ommabop ijtimoiy tarmoqlarda jami 74 ta rasmiy sahifa faoliyat ko'rsatmoqda. Birgina vazirlik rasmiy sahifalari orqali hozirgi kunda Telegram platformasi 76 ming, Instagramda 237 ming, Facebookda 25 ming obunachilar ichki ishlar organlari faoliyatini muntazam kuzatib bormoqda. O'zbekistonda eng ko'p foydalaniladigan messenjer Telegramda vazirlikning 21 ta rasmiy sahifasida bizni 430 mingdan ortiq obunachilar kuzatib boradi. Shuningdek, aynan ushbu ijtimoiy tarmoq orqali aholi bilan ijobiy muloqotni samarali tashkil etish maqsadida maxsus stiker va emojilar ishlab chiqilgan. YouTube video hostingidagi Ichki ishlar vazirligining rasmiy kanaliga 33 mingdan ziyod mahsulot joylanib, 36 ta mavzuli turkum playlistlarga taqsimlangan. Hozirda YouTube platformasidagi rasmiy sahifamiz kuzatuvchilari soni 690 ming bo'lib, nafaqat mamlakatimizdagi davlat organlarining YouTube sahifasi, balki mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Boltiqbo'yi davlatlari ichki ishlar vazirliklari orasida ham eng ko'p obunachiga ega vazirlik sifatida e'tirof etilmoqda. Bu borada YouTube o'zining kumush tugmasini ham taqdim etgan. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati mass media bilan ishlash yo'nalishida ham faollik namoyon qilib bormoqda. Vazirlik axborot xizmati hamda O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi va Milliy media assotsiatsiyasi bilan tuzilgan memorandumlar asosida ayni vaqtda tizim faoliyatiga oid 15 ta kunlik va haftalik maxsus ko'rsatuv hamda turli dasturlar namoyish etilmoqda. Jumladan O'zbekiston 24 kanali orqali Vaziyat 24 va Fakt 24, UzReport telekanalida navbatchilik qismi, No Comment, Fikrlashamiz, Mahalla telekanalida Reyd vaqti, Voqea joyi, Millar postda, Lux TV telekanalida Haftalik Digest, Toshkent telekanalida Poytaxt yo'llarida, Qonun doirasida, Tezkor xabarlar, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining hududiy studiyalari orqali muntazam chiqishlar, targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Bundan tashqari axborot 24, yangi davr, hudud, zamon, bukun, joyida kabi informatsion dasturlar orqali muntazam ichki ishlar organlari faoliyatiga oid xabar va lavhalar namoyish etilmoqda. Aholining turli qatlamini qamrab olish maqsadida vazirlik axborot xizmati jamoasi tomonidan 11 turdagi mualliflik ko'rsatuvlari ham tayyorlab kelinmoqda. Xususan haftalik Digest informatsion dasturi, ayol xodimalarining faoliyatiga bag'ishlangan ayol ko'rsatuvi, sohaviy xizmatlarning faoliyatiga bag'ishlangan bugungi rakurs ko'rsatuvi, xodimlarning xizmat faoliyatini aks ettiruvchi bugun xizmatda ko'rsatuvi hamda jinoyatchilikka qarshi kurash faoliyatiga bag'ishlangan kriminal ko'rsatuvi, mamlakatimizning uzoq hududlarida xizmat olib borayotgan xodimlarning mashaqqatli faoliyati haqida hikoya qiluvchi Olisdagi manzil, tizimdagi iqtidorli xodimlarni ommaga tanishtirib borishni maqsad qilgan Oramizdagi iqtidorlar ko'rsatuvlari shular jumlasidan. Shu bilan birga Sen buni zo'r deb o'ylaysanmi nomli yoshlar uchun tarbiyaviy ijtimoiy turkum roliklar, Intellekt dasturi, Bilasizmi nomli tarixiy ma'lumotlar to'g'risidagi dasturlar muntazam tayyorlanib, rasmiy sahifalarimizga joylanib, kuzatuvchilarning ijobiy izohlariga sazovor bo'lmoqda. Tayyorlangan ijtimoiy rolik va ko'rsatuvlar nafaqat rasmiy sahifalarimiz, balki turli ommaviy axborot vositalari tomonidan ham efirga uzatilib, har bir tomoshabinga yetib borishi ta'minlanmoqda. Yuqoridagilar bilan bir qatorda yurtimizda nishonlanayotgan umumxalq bayramlari, kasbiy va boshqa bayram tadbirlariga bag'ishlangan video lavhalar tayyorlanib, vazirlikning rasmiy sahifalari orqali namoyish etib borilmoqda. Bundan tashqari hududiy ichki ishlar organlari axborot xizmatlari tomonidan 27 turdagi informatsion va ijtimoiy ahamiyatga ega ko'rsatuvlar tayyorlanib, aholiga namoyish qilib boriladi. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati tomonidan yurtimiz yoshlarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularning ma'naviyati va madaniyatini yuksaltirishga, shuningdek, tizimning imijini oshirishda kino seriallarning ahamiyatini to'liq anglagan holda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi Kinematografiya agentligi, Milliy teleradio kompaniya va xususiy telekanallar hamda kino studiyalar bilan hamkorlikda to'liq va qisqa metrajli kinofilmlar va seriallarni tasvirga olishda amaliy hamkorlik yo'lga qo'yilgan.
Jumladan Ravshan Narbayev Pictures xususiy studiyasi bilan Patrul, Panorama Fox xususiy studiyasi bilan O'rgimchak to'ri nomli seriallar tasvirga olinayotgan bo'lsa, Zo'r TV telekanali bilan hamkorlikda Xoreograf nomli to'liq metrajli film tugallanib, tomoshabinlar e'tiboriga havola etildi. Bugungi kunda zamon talabidan kelib chiqib, Inspektor media jamoasi va boshqa bir qator blogerlar ishtirokida tarbiyaviy ahamiyatga ega ijtimoiy roliklar hamda media mahsulotlar tayyorlanib, unda ichki ishlar organi xodimi obrazi o'ziga xos usulda ochib berilmoqda. Bolajonlar uchun Mitti Mayor loyihasi ham yo'lga qo'yilib, u orqali kichkintoylarning o'z tilida huquqiy ongini shakllantirish maqsad qilingan. Vazirlik axborot xizmati tomonidan bosma matbuot nashrlarida ham bir qator tizimli ishlar davom ettirilmoqda. Hozirgi kunda Ichki ishlar vazirligi muassisligi ofisida jami 6 ta gazeta va jurnallar faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Joriy yilning o'tgan davrida Posta na Pastu haftalik gazetasining 21 ta soni, Qalqon Shit oylik jurnalining 5 ta soni, o'zbek va rus tillarida umumiy adadi 60405 nusxada chop etilib, xodimlar hamda jamoatchilikka havola etildi. Shuningdek, vazirlik jazoni ijro etish departamenti qoshidagi Vaqt Vremya haftalik gazetasining 21 ta soni adadi 6450 nusxada bosilib tarqatilgan. Yuqoridagilar bilan birga vazirlik huzuridagi tergov departamentining tergov amaliyoti choraklik jurnali 100 nusxada, Vazirlik akademiyasi muassisligidagi Akademiya yoshlari oylik gazetasining 5 ta soni, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi axborotnomasi choraklik ilmiy jurnali 300 nusxada chop etilib, obunachilarga va mamlakatimizning huquqni muhofaza qilish organlari oliy ta'lim muassasalarining kutubxonalariga tarqatildi. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatlari jamoasining olib borayotgan xizmat va ijodiy faoliyati natijasida joriy yilning bugungi kuniga qadar mamlakatimiz ommaviy axborot vositalari va internet tarmoqlarida 58 mingdan ortiq axborot tarqatildi. Jumladan internet tarmoqlari orqali 48 mingta, televideniya orqali 5,5 ming, radio efirlari orqali 2,5 mingdan ortiq, mamlakatimizdagi turli gazeta, jurnallar orqali 1,5 mingdan ortiq axborotlar yoritildi. Yil boshidan buyon vazirlik tashabbusi bilan jamoatchilikni faoliyatimiz bilan yaqindan tanishtirish, ochiq muloqotlar orqali tizimdagi mavjud muammolarni bartaraf etish maqsadida press tur, matbuot anjumanlari va brifinglar, umumiy 96 ta press tadbirlar o'tkazildi. Jumladan olib borilgan xizmat faoliyati natijalari har chorakda vazir o'rinbosari ishtirokidagi matbuot anjumanda e'lon qilinib, barcha ommaviy axborot vositalari, bloger va jurnalistlar bilan ochiq, yuzma-yuz muloqot olib borish yo'lga qo'yildi. Ommaviy axborot vositalarida sohaviy va hududiy xizmat rahbarlarining jami 1335 marotaba aholi uchun murojaatlari yoritildi. Xorijiy ommaviy axborot vositalarida 2026-yilning o'tgan davrida O'zbekiston ichki ishlar organlari faoliyati bilan bog'liq 41 ta axborot va media mahsulotlar e'lon qilindi. Keng ko'lamli loyihalar natijasida Ichki ishlar vazirligi Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan yuritiladigan ochiqlik indeksida 2025-yil yakunlariga ko'ra yashil toifada e'tirof etildi. Bu yil ham mazkur natijani barqaror davom ettirish uchun qizg'in ish olib borilmoqda. Tizim imijini mustahkamlash, xodimlarni ommaviy axborot vositalari bilan doimiy muloqotini rivojlantirish, jamoatchilikda sohamiz haqida ijobiy fikr shakllantirish, fidoyi xodimlarimizning xizmatini yoritish kabi murakkab vazifalarni bajarayotgan vazirlik axborot xizmati tun-u kun ijodiy izlanishda. Oldimizda hali vazifalar juda ko'p. Ularni uddalash va xalqimiz ishonchini qozonish uchun ommaviy axborot vositalarining fikrlariga, yurtdoshlarimizning ular orqali yo'llagan murojaatlariga asoslangan holda kelgusi faoliyatimizni tashkil etamiz.